Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun 5-iyul haftaning juma kuni, hammalarga juma ayyomi muborak bo'lsin tilagan holatda bugungi videolarimizni boshlaymiz. Bugun sizlarga indoutkalar haqida ozgina ma'lumot berib o'tib ketamiz. Yana yangilik, indoutkamiz ochib chiqqan. O'sha haqida ham bo'ladi. Keyin muxlislarimizdan kelgan savollarga javob berib o'tib ketamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yasizlar. Bo'lmasa boshladik. Mana bugun mana shu indoutkalarimiz videolarini ajratib qo'ydim. Mana shunday holatda qilib uni ikkiga bo'lib qo'ydim. Bu yerda kichkina partiya, ya'ni ikki haftagacha bo'lmagan indoutka bolalarini oddiyna qildim. Sababi mana shunday suv ich jarayonda katta indoutka jo'jalari kichkinalarni ezib nobud qilib qo'yish holatlari ko'p bo'lyapti. Muxlislarimiz talablariga binoan rosa indoutka jo'jalari ko'p bo'lyapti. Nima qilsam bo'ladi, qanday oldini olsam bo'ladi, iloji bo'lsa mana shunday qilib ozgina joy bo'lsa ham indoutkalarda jo'jalarni katta partiyamni, kichkina partiyalarni ajratib qo'yishingizni maslahat beramiz. Mana bular bir oy besh kunlik atrofidagi kattasi, qolgani 20 kundan tepasi bo'lgan indoutka jo'jalari. Mana bunday qilib bular suv qo'yib qo'ygan joylarda juda suv qilib tashlayapti. O'shani hisobiga kichkina jo'jalar ostida qolib ketyapti. Hamda suv idish qo'yib qo'ydik mana. Suvlarni ichib unchalik nima bo'lgan yo'q. Ko'rishingiz mumkin. Bularni har kuni oziqlantirib, mana bunday ko'kotlar bilan mehmon qilib turamizda. Mana ko'ring. Bunday ziyofatga nima yetsin deydi-yu, mana bularni asosiy oziqasi mana shu o't o'lanlar bo'ladi. Mana yeyishini ko'ring. Mana kichkinalarni ham mehmon qilib qo'yaylik. Kichkinalarda oziqlanishi. Indoutkalar haqida ma'lumot kerak bo'lsa, telefon raqamimiz 93lik 427 37 53. Nega nima deydi? Tushunmagan savollaringiz, qanaqadir qiziqtirib qo'ygan narsalaringiz bo'lsa, bemalol telefon qilib so'rayverasizlar mana. Hozir indoutkamiz ochib chiqyapti. O'shani ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu indoutkamiz 10-iyul nesilayotgan, bunisi 11-da. Mana 2 kun bo'ldi, ochishni boshladi. Hozir indoutkani jo'jalarini ajratib olib qo'yibman, chunki tagida tuxumlari ko'p. Mana 2ta ochibdi, buni ham olib qo'shib qo'yamiz hozir. Qolganlarni hammasini ochib bo'lgandan keyin onasini qo'shib qo'yamiz. Buni jo'jalarni biroz oldin olgan edim. Mana bu indoutkalar bir martadan ochib chiqdi, ana oq boshlar. Hozir tuxum qo'yib mana tuxum qo'yib yotishga tayyorgarlik ko'ryapti. Joylarni tak holatiga keltirib qo'ygan. Ko'rishingiz mumkin. Shunaqa gaplar. Mana bu yerda
75'te ana şimdi 2 hafta geçe bulmagan indi ötke cücelerimiz balalarımız 75'te ajrat hazır sarap kurdum özü yağıda 95'te 95'te indi ötkemiz aldım ana cücelerim yeni yana yengelik Kaş görüp durgan indi ötkeyiz bunu tun tuluştu başladı Rab parası 35 gün degen de tun tuluştu başladı dem alıştı bana indi ötkelerimiz yatıptı bir partiyası buna bunlarda hem koş koyamam görgen Çünkü bunu ajratış sebebi teyide olsa tukumuna bile aralaşıp yazıp taşıyıp da nabut buladı. Çünkü ajratı bolgayız, maksatka muvaffak. Ben şimdi kalıp ajratı koyacağım. Bana bunların şu indi otkalarımızı bolları. Hazır. Çöküp Kızıklardan için sanat mı? 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, ders açıp gitti. 33'te açıp çıktı. Bulardı bana katta layçıge katta hayatge koyu yuvaran Her şehirde azıklanıştı su içişlerdi sözler organik getirdi Qanday savollar qiziqtiryapti sizni? Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mana shunday qiziqarli ma'lumotlar faqat bizning kanalda bo'ladi. Kuzatib boring. Ko'p muxlislarimiz yozgan savollarga oldingi videolarimizda javob berib o'tib ketganmiz. Mana shu rasmimiz chiqib turgan o'rtasiga bosasiz. Videolarımız hammasi navbat bilan chiqib keladi. Bemalol indovotkalar haqidagi ma'lumotlarni ko'rib olishingiz mumkin. Videolardagi kamchiliklar yuzasidan hammalaringdan uzr so'rab qolamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Kim qayerdan ko'ryapti? Bizga kommentariyadan yozishdi. Esdan chiqarmang. Sağ bo'ling, o'zingizga ehtiyot qiling.